Assalomu alaykum hurmatli sizlar bizning kanalimizga xush kelibsiz. Yangi bo'lsangiz albatta obuna bo'ling va video rolingiz yoqsa albatta like, video rolingiz yoqsa dislike va biz nuqtamizni boshladik. Здравствуйте, дорогие наши подписчики, имени начинается тренировка. Bizning kuzatib borayotganlaringiz uchun kattakon rahmat va kommentariy yozayotganlaringiz uchun va like bosayotganlaringiz va obuna bo'layotganlaringiz uchun undan ham kattakon rahmat. Va biz sinfimizni boshladik. Qani? Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mening kanal asosiyasi yangi bo'lsangiz bu foydali va dizayn va sinfdan boshladik. Здравствуйте, дорогие наши подписчики, имени начинается тренировка.